Hammaga salom. Bugun men sizlarga o'zimning yangi olgan narsalarimni ko'rsatmoqchiman. Shunchalik yo'qdiki, даже sizlar bilan ham bo'lishgim keldi. Ha, aytgancha, bu reklama emas. Birinchi narsa bu, прям bittada ko'rib sevdim. Qanday ko'rsatay buni? Birinchi marta sizlarga bunaqa распаковка olishim. Agar mabodo yoqsa, yana olaman. Mana bunaqa, buni qaranglar, бантик chasini. Shunaqa asal ekan. Menga yoqqan tarafi mana bunaqa gipyur bilan ishlangan va kapshonida qaniydi bu? Mana bunaqa to'r qilingan. Ko'rsataman, lekin ungacha buni olgandan so'ng shunday kassa tarafga ketayotgandim. Yana bitta narsa, aynan bunga moslab kelman deb bitta narsa ko'rib qoldim. Mana bunaqa topga o'xshagan narsa, бантик chasini qaranglar, вообще tikamiz. Shunchaki buni asalligini qarang, ayniqsa mana bunaqa бантик, бантик. Bilmayman, shu yil nima bo'lsa ham mani бантик ka tortyapti. Why? Короче, biz ko'rsataman bitta narsa sizlarga. Etikatkasini ham bilmabman. Qaranglar. Birdanigacha ikkalasiga ham baho bering. Ozgina to'qroq rangini olmoqchi edim, chunki mana buni o'zini olganman, usti yo'q, lekin to'qroq rangi yo'q ekan, lekin bu o'tkazib yuborgim kelmadi. Asal, shunchaki gap yo'q. Keyingisi esa Xitoydan заказ qilganman buni. Mana bunaqa rasmi, bu rasmi endi. Hozir sizlarga shu narsani realni ko'rsataman, o'zim заказ qilganman. Oh my God. Buni qarang, yana бантик. Bunisi ozgina pastroq bo'lib qolibdi. Vau, mana shu joyi menga yo'q, прям buni o'tkazish kerak. Mana sizlarga stumchani ustiga chiqib ko'rsataman. Ariqlabman shekilli. O'zimni размер imni заказ qilganman, lekin katta manga. Bitta размер kichkina bo'lsa, menimcha ideal turardi. Bunga ham birdan baholaringizni kutaman. Vau, lekin sevdim. O'zi yoqtirib buni заказ qilgandim. Bitta hozir g'ijim tiklayversam, прям конфетка, asalka bo'laman. Чёлка deganlari bunday to'g'ri o'tirsa-da, shu to'g'ri aytganday o'tirsa. Manikyurlarim bilan ham olgan narsalarim mos ketadi. Xullas kalom, hozircha shular edi. Ko'rganingiz uchun esa hammangizga rahmat. Yoqqan bo'lsa like bosib, izohlarda birdanigacha olgan narsalarni baholashni unutmang. Hammaga annyeong.